Bizning mehmonimiz Xitoy Respublikasining eng katta investorlaridan biri, Greenleaf korporatsiyasining asoschisi O'zbekistonda. Tomosha qilamiz. Bizning bugungi hamkorimiz, ya'ni bu efirni katta loyiha asoschisi, Greenleaf korporatsiyasining buyuk insonlaridan biri, chunki ular asos solgan bunga William Sui Samarqand shahriga tashrif buyurdilar va bugun bu yerda katta do'kon ochilish marosimida qatnashdilar va biz bularga bir necha savollar bilan yuzlanamiz. Assalomu alaykum. Birinchi savolim shundan iboratki, Greenleaf darajasiga chiqishiga sabab nima bo'lgan? Greenleaf shu yuksak darajaga chiqishiga asosiy sabab mahsulotga va sifatga bo'lgan talab. 5000 turdan ortiq mahsulotlar mavjud bo'lgan kompaniyalar dunyoda sanoqlidir. Shu savolga yana qo'shimcha ravishda, juda aqlli insonlar katta korporatsiyani birlashtira oladi. Bugun o'zlarini qay darajada biladilar? Bizning kompaniya yirik kompaniyalardan biri hisoblanadi. Lekin yanada qudratli kompaniya bo'lishi uchun biroz vaqt talab etiladi. Mening eng asosiy maqsadlarimdan biri ham shudir. 5 ta korporatsiyani birlashtirganlar-ku, bu g'oya qayerdan kelgan ularga? Katta korporatsiyalarni Intercosga qanday qilib anaqa bo'lganlar? 5 ta yirik kompaniyalarni birlashtirish uchun 25 yil vaqt ketdi va bu bizning kompaniyamizning asosiy strategiyasi hamda siyosatlardan biridir. Shuningdek, hozirgi kunda kompaniyani yanada kengaytirishda asosiy strategiya jamoaviy ruhni shakllantirish va jamoani yoshartirish. Bunga ko'plab yoshlarni jalb qilishdir. Biz bilamizki, Greenleaf korporatsiyasini asos solgandan oldin bu inson o'zi lider pozitsiyasida, yetakchilik pozitsiyasida yoshligidan shunaqa qilib shakllanganlar va bunga qanday o'zlarini ustidan mashaqqat bilan ishlaganlar? Thank you.
我们在成立 Avvalgi ishlarim to'g'risida gapiradigan bo'lsam, men uncha katta bo'lmagan kompaniya rahbari bo'lganman. Lekin asosiy ishim bu marketing bo'lgan. Keyinchalik Greenleafga asos solganimdan keyin boshqa kompaniyalarni o'rganib, ya'ni jamiyatdagi ehtiyojlardan kelib chiqib, bozor iqtisodiyoti talablariga binoan shunday kompaniya tuzishga qaror qilganman. 我再补充一句啊，呀，我用招的人才 Yana qo'shimcha qilamanki, har bir ishda va hozirgi ishimda ham eng asosiy maqsadim o'zimdan ham kuchliroq bo'lgan insonlarni jalb qilish. Shundagina, ya'ni ishda jamoada kuchli bo'lsa, sendan ham kuchli bo'lsa, shundagina biror natijaga erishish va boshqarish oson bo'ladi. Ya'ni bunda biznesda o'zingizning ishtirok etishingiz shart emas bo'ladi. Hayotda eng katta ustozlari kim bo'lgan? 在生活当中， Hayotimdagi eng katta ustozim bu turmush o'rtog'im hisoblanadi. Buning sababi shundaki, u hayotimdagi past balandlarni ko'rgan inson. Masalan, men pulni qancha ko'p topib, shuncha ko'p sarflasam, ayolim shunchalik uni tejaydi, saqlaydi va bu oilada balansni ushlab turishiga yordam beradi. Shuning uchun hayotda ham boshqa insonlar bilan muomalada bo'lishda eng katta ishongan insonim ayolim 赚 hisoblanadi. 的利润保存了下来。 Ustoz sifatida ular shakllanganmi? shunday deb tushunsa ham bo'ladi. 生活老师， Hayot mashaqqatida qanday katta sinovlarga uchraganlar? 我们在中国市场呢取得了在17 Hozirgidek esimda. 2018年 Yaqin davrda juda mashaqqatli faoliyatim hammaga ma'lum bo'lgan pandemiya, ya'ni karantin davriga to'g'ri kelgan. U vaqtlarda hammaga ma'lumki, davlatlar orasida savdo aylanmasi ancha tushganligi nafaqat men va men kabi Xitoydagi barcha ishlab chiqaruvchilar uchun juda katta qiyinchiliklar keltirib chiqardi. 疫情期间，这3年我们业绩下滑，给我带来了一定的压力这是我记忆犹新的。 Kundalik motivasiyalari nimadan iborat? Har kuni o'zlariga qanday motivatsiya berib chiqadilar? Misol uchun mana nima bugun bo'ladi va meni bugun nima kutadi? Hozirda eng katta kundalik motivatsiyam har bir insonni, yonimdagi insonlarni, ya'ni Irina, Dilbar Usmonova bo'lsin. Ularni shu ish sabab rivojlanib borishi, ya'ni ularga ozgina bo'lsa ham yaxshiroq yashashiga imkon bera olganim meni kunlik motivatsiyamdir. Motivatsiya hisoblanadi. Ya'ni yaxshilikni ulashayotganlari Yaxshilik, nafaqat yaxshilik. va insonlarni boy qilayotganlari. Tushunarli. Yana bir savolimni bor. Yosh tadbirkorlarning bugun rivojlanishiga qanday birinchi maslahatlarini beradilar? 我觉得年轻人要找的 Yoshlar uchun eng asosiy tavsiyalarimdan biri har bir inson ishga kirganida o'ziga jamoa shakllantirishi, jamoaga qo'shilib keta olishi lozimdir. Bunda kimdir kam mablag' topadigan ishda ishlasa-da, shu bilan birga tadqiqot ishlari bilan shug'ullanadigan kompaniyaga ishga kirsa, u o'zini ustida ishlashi uchun eng katta motivatsiya bo'ladi. Shundagina inson o'zini yangi qirralarini ochishi natijasida qadrli bo'lib boradi va vaqt o'tgan sari buni tushunib boradi. Bunga albatta vaqt va tajriba kerak. O'sishning asosiy mezoni bu katta kompaniya bo'ladimi, kichik kompaniya bo'ladimi, bilim va tajriba to'plashdir. Bu juda ham zo'r. Albatta ularni tavsiyalariga biz tayanamiz va so'nggi savolim, bugungi kunda qanday armonlari bor? 我们今年6月是25周年。 Qarangki, hozirda kompaniyaning tashkil etilganligiga 25 yil bo'lyapti. Ya'ni avlodlarga o'tadigan kompaniyaga aylanib boryapti. Bunda bizning eng asosiy maqsadimiz kompaniyani 100 yillik kompaniya darajasiga yetkazish. Hozirda 40 ga yaqin davlatlarda faoliyatimizni olib boryapmiz. Keyingi 10 yillik rejamizda esa aholisi ko'p bo'lgan, mahsulotlarimizni butun dunyoga tarqatishga imkon yaratib bera oladigan katta davlatlarda ham faoliyat olib borish. Ya'ni avloddan avlodga o'tadigan 100 yillik kompaniyani yaratishdir. Va bu yil 25 yillikni nishonlash uchun boradigan ko'p hamkorlarni bu yil nimalar kutyapti? Bu degani chorak asr, kam muddat emas. 25年对我们公司来说， 25 yillik tadbirimizdagi asosiy rejalarimizdan biri bu yerdagi barcha ustozlar, hamkorlar va nafaqat O'zbekiston, balki barcha 40 dan ortiq davlatlardan mehmonlarni bosh ofisimizga taklif qilish. U yerda ko'rgazmalar uyushtirish, har bir davlatdan, shu jumladan O'zbekistondan ham milliy kuy-qo'shiqlarni, taronalarini, rassomlar asarlarini, ya'ni imkon qadar O'zbekistonning milliy madaniyatini boshqa davlatlar vakillariga tanitishga qaratilgan tadbir tashkil etiladi. 乌兹别克斯坦的民族文化和艺术的气息，我觉得这是非常有意义的一件事。Welcome to China, welcome.
Thank you very much. Endi blitz savolimizning eng bir yuqori cho'qqisidagi bu bizning bu yerdagi O'zbekistondagi umuman MDH davlatlarini ustozi Dilbar Usmonova, bularning shogirdlari bugungi kunda Dilbar Usmonovani shu darajagacha yetishiga o'shanda qanday ishonch bildirib bu insonni shu darajada mana nozik shu jussalari bilan butun dunyoda hozir mana juda ham ko'p hamkorlar yiqqanlar 300 mingga yaqin, undan ham oshiqroq va bularga kelajakda fikrlari. 这个巴乐是在我在海外市场，我们 Ilk bor Dilbar Usmonova bilan bo'lgan uchrashuv hali ham esimda. Uchrashuv Xitoydagi Suzhou ofisimda bo'lgan. U yerda Dilbar Usmonova bilan muloqot vaqtida undagi ishtiyoq, ish bajara olish qobiliyati meni hayron qoldirgan. Shunda menda unga nisbatan Xitoydagi eng muhim hisoblangan xususiyatlardan biri ishonch paydo bo'lgan. Hozirgi vaqtda Dilbar Usmonova 30 dan ortiq davlatlar ichida eng ko'p shogirdlarga ega bo'lgan va taniqli hamda yuqori martabali shaxs hisoblanadi. Hozirda uning o'g'illari ham Greenleaf'da birga faoliyat yuritmoqda. Bu faoliyat kelajakda yuqorida aytganimdek avloddan avlodga o'tadigan meros bo'lib qoladi degan umiddaman. Bu juda ham yaxshi. Ishingizga omad tilaymiz va men o'ylaymanki, dunyoda 200 ga yaqin davlatda barchasida rasmiy kompaniyani o'zini nufuzli do'konlari ochiladi. 希望履约覆盖全世界。 Yeah, yeah. Thank you. Спасибо. Спасибо. Good luck and see you 再见。 Wow. in China. Yeah, Okay. welcome. Welcome to China. Okay. Korporatsiya rahbari William Suyning O'zbekistondagi bo'lgan jarayonlarni kuzatib bordingiz va endi esa biz Greenleaf korporatsiyasining 25 yilligiga Xitoy davlatiga tashrif buyuramiz. Bizni kuzatib boring.